Navoiy viloyati G'azg'on shahrida viloyat ichki ishlar boshqarmasi vakillari tomonidan sayyor qabul tashkil etildi. Bunda aholi mavjud bo'lgan muammolar tinglanib, uning ijobiy yechimi uchun chora-tadbirlar ko'rildi. O'tkazilgan sayyor qabulda shu kuni G'azg'on shahrining yoshlari va yosh ulug'lari ham qatnashib, bir qator masalalar yuzasidan murojaat yo'llashdi. Xususan, ancha yillardan buyon tikish mashinasiga ehtiyoji borligi sababli chevarlik qila olmayotgan Durdona Bahriddinovaga murojaatidan so'ng mutasaddilar tomonidan tez kunlarda zamonaviy tikuv mashinasi beriladigan bo'ldi. Men ichki ishlarga murojaatimni aytdim. Murojaatim ijobiy hal qilindi. Ularga rahmat. Shayxon mahallasi yoshlaridan yana biri Zilola Farmonova oila vi sharoiti tufayli identifikatsiya ID kartasini olish uchun to'lovga imkoniyati yo'qligi sababli yordam so'rab murojaat qildi. Boshqarma boshlig'ining birinchi o'rinbosari Bahodir Ahmedov tomonidan uning murojaati ijobiy yechim topdi. Telefon qilasiz, buni oila sharoiti og'ir, bitta ID kartani qildirib bugun o'zida bera olasizmi? Nurota tumani ichki ishlar bo'limi, migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bo'limi tomonidan shu kunning o'zidayoq unga ID kartasi rasmiylashtirildi. G'azg'on shahrida bo'lib o'tgan sayyor qabulda ishtirok etgandim. ID karta olish uchun murojaatga boruvdim. Ichki ishlar xodimlari tomonidan murojaatim ko'rib chiqildi. Shu kun o'zidayoq murojaatim ijobiy hal etildi. Menga ID karta topshirildi. Jarayonda yana turli yo'nalishdagi muammolar ham tinglanib, yechimiga e'tibor qaratildi. Muxtasar aytganda, sayyor qabul davomida hech bir murojaat e'tibordan chetda qolmadi. Qabulda oliy ta'lim muassasasining shartnoma pulini to'lash, bandlik, elektr ta'minotidagi uzilishlar hamda tadbirkorlik faoliyati uchun imtiyozli kredit olish kabi masalalar ko'rildi. Vaqt va muddat talab qilinadigan murojaatlar alohida nazoratga olindi. Shiringul Asoyev va Sevdiyor Sattorov zamon informatsion dasturi uchun Navoiydan tayyorlandi.